بسم الله الرحمن الرحيم. المنادى، منادى. المنادى اسم يذكر بعد ياء، استدعاء لمدلوله كيا عبد الله. منادى يادن كيان zikr qilingan ismdir. Dalolat qilinayotgan kishini chaqirish uchun. Masalan, ey Abdulloh kabi. Wa huwa imma mudafun li ismin ba'dahu kama mustila. Munodo yo mudof bo'ladi o'zidan keyingi ismga, misolda o'tganidek ya abdallohi deganda mudof bo'lib keldi. Au shabihun bil mudofi yoki shibhi mudof bo'ladi ka ya raufan bil ibadi ey bandalarga mehribon. أو نكرة غير مقصودة يوكي نكري غير مقصودة قصد قلمجان نكرة اسم بولاد يا غافلا تنبه اي غافل خشيار بول آغاخ بول قصد قلمجان غافلارن خمسجة تيجشلي إكان لجا فإن كان نكرة مقصودة أو علما مفردا والمفرد هنا ما ليس مضافا ولا شبيها به بني على ما يرفع به أجر منادى نكرة مقصودة بولسا قصد قلنجان نكرة اسم بولسا يوكي مفرد علم بولسا علم ديجانا أتقلي أت ديجانا Mufrad degani bu yerda muzof bo'lmagan va shibhi muzof bo'lmaganni tushunishimiz kerak. Shunda rafga bino qilinadi. Masalan, ya rijalu, ya rajulani, ya aliyani, ya mu'minuna, ya aliyuna, ya aliyu kabi. Amsilatun lil munadal mudofi. Munodo muzofga misollar. Ya Abdurrahman, ya Zaynal Abidin, ya Aba Sa'idin, ya Akramal Xalqi, ya Rasulallohi, ya Sayyidal Qawmi. Lishabihi bil mudofi, shibhi muzofga misollar. Ya Aziman, yurajja likulli azimin. Har bir ulug' narsa umid qilinadigan ey ulug' zot. Ya sami'an du'a al-mazlumi ey mazlumning duosini eshitguvchi. Ya hamidan fi'luhu ey fe'li maqtaluvchi. Ya zakiyan asluhu ey asli zukko. Ya akhizan biyadi dha'ifi ey zaiflarni qo'lini tutuvchi. Ya sa'iyan fil khayri ey yaxshilikka harakat qiluvchi. Din nakirati ghayril maqsudati qasd qilinmagan nakra ism, ya'ni bir kishi qasd qilinmaydi, hammaga tegishli bo'ladi. Ya mughtarran da'il ghurura ey mag'rur kishi g'ururni tashlab qo'y. Ya ajulan tabassar fil awaqib ey shoshqaloq oqibatlarga qara. Ya haziman laqad asabta al hujjata ey xushyor kishi dar haqiqat hujjatni to'g'ri qilding. يا حليما لقد ألفت القلوب اي حليم كشي قلبلارنى برلشتردين
Ya mujtahidan abshir bin najahi. Ey tirishqoq, xursand bo'l muvaffaqiyat bilan. Ya mu'minan la ta'tamid ala g'ayri mavlaka. Ey mu'min, mavloyingdan boshqasiga suyanma. Lin nakiratil maqsudati. Qasd qilingan nakra ism. O'zi nakra ism, lekin qasd qilib chaqiriladi. Ya g'ulamu, ey bola. Ya ustazu, ey ustoz. Ya fatayani, ey ikki yigit. Ya sabiyani, ey ikki go'dak. Ya munsifuna, ey adolatparvarlar. Ya adiluna, ey adolat qiluvchilar. Lil alamil mufradi. Mufrad alam uchun misollar. Ya Muhammadu, ya Husaynu, ya Sodiqu, ya Khalilu.